Assalomu alaykum, Chorva Baraka kanal obunachilari, YouTube kuzatuvchilari. Mana bugun sizlarga sotiladigan bo'g'oz xunajinlarimizni ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Hafta kuniga shanba, 2026-yil 3-yanvar, Andijon viloyati Marhamat tumani Dehqonoboddan bo'lgan Sobir akalar xonadonidan. Videolarimiz yoqayotgan bo'lsa, bittadan like bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lishni esdan chiqarmaysizlar. Jigarlar, birinchi videomizda katta pulli katta mollarni ko'rsatdik. Bu ikkinchi videomiz. Ikkinchi videomizda Xudo xohlasa nasib etsa dehqonbop, ro'zg'orbop, puli yengil variantlaridan bo'ladi. Qani unda videomizni boshladik, jigarlar. Sobir aka, o'ta kuchlilaridan ham Jahongir, kuchlilari. Boshladingizmi? Boshladik. Metrimizni Rosa qayerga foyda qo'ydik? qiladiganlari. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Va alaykum assalom. Jahongir, ikkinchi qism. Ikkinchi qism. Так, to'rtta molimiz bor. Jahongir, men hozir mollar Bitta ko'rsatib, ko'rsatib yuboraylik, bitta jigarlar. ko'rsatib turing. Ko'rsatishimdan oldin, jigarlar, aka ukalar, opa singillar, bittadan like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Sizlardan hech narsa ketmaydi. Bizni yana ham haligi ishtiyog'imizni kuchaytirasizlar. Sizlarga zo'r zo'r mollarni ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Keyin turishini qaranglar, ola pakka deganlarga ola pakka. Mana yerda bitta bo'g'oz sutimiz, bo'g'oz suti boridan ham bor ekan. Hozir bir qator hammasini ko'rsatamiz, jigarlar. Boshladingmi? Shveddan boshladingmi, xudo xohlasa? Jahongir, Shveddan boshladik. To'ni ham toza, o'zi ham toza degan variantlarida. Jahongir, 3 oylik bo'g'oz 2 oyga olaveradi bugundan. Xo'p, turishiga gap yo'q. Так. Buni 25 ga olaversin. Buni 25, 125 Bir eshik. 20 plusi yozsin bizdan. Ha. 24 million so'm kami bor. 24 million kam bor, 3 oylik bo'g'oz. Jahongir, lekin Birinchisiga. Jahongir, lekin yomon yirkan ham, orqalarini qarang. Kuchli narsa. Mol bor. Bir burcha ozgina semirsa, mana shu Rosa Shu tashlab sizlar- qo'yadigan mol. xohlagan mollardan bo'ladi. Turuvga bitta ish bo'ldi. Turuvi qarang. Hajjon O'ng qarang. Sog' bo'lgin. Oyoq qo'llari ham baquvvat. Video 24 million съёмка lari bor. kami bor. 24 million so'm 3 oylik kami bor. bo'g'oz 2 oyga olaveradimi? Jahongir, tezroq olamiz, chunki qorong'i tushib qolyapti, qarang. Bo'ldi. Bir pasda endi buni bu yoq qishda kun tez ketadi. Qorong'i tushib qolyapti. Jahongir, mana molni oyiga adashibmiz. Ha, Oyi 5,5 oy, 6 oy ekan. 5,5 6 oy. Ha. Video Yaqin. qilib qo'ydik. Buni oyini biz ko'p mol keladi-da. Biz 3 oymi deb yuboribmiz, ey. 3 oy deyilgan. Ha, 5,5 6 oy ekan. Так, bo'yni 5 oy o'lchaymiz. tepasida olaveradi. Qo'li bola tegadi. 120. 120, Jahongir. Yeb ichishi zo'r, zo'r. qo'ng'iridan. Turuv. Narxi 17 million 500 ming so'm. 17 million 500 ming kami, доставка si vodiy bo'ylab ichida. Bo'yini aytdimmi? Qo'ng'iridan so'raganlar. Bo'yini? 120 dedik. 6 oylik bo'g'oz 5 oydan o'tganga olaverasizlarmi? Ha. Molni qarang sifatini. Sog' bo'l. 17 million Qo'ng'iridan so'raganlar. 500 ming so'm. Ketdik, Jahongir. Matta yana bitta, Tekshirildi bular. matta yana bitta 5 oylik bor. Ola Ola pakka pakki deganiga. so'raganlar uchun. Ha, buni bo'yi nechi edik? Bu ham 120ga yaqin, Jahongir. Bu 5 oylik bo'g'oz. Paxmog'idan ekanda. Oh. Ammo etli oshlari yaxshi. 5 oylik Jahongir, bo'g'oz. olapak. Ikkalasini jupiga olsa bo'ladi. Bo'lsa bo'laveradi. Ha. 17 million so'm kami bor. 17 million kami, Jahongir. доставка si vodiy bo'ladi. 17 million so'm kami bor. Gap yo'q. Oyoq Mol qo'llari baquvvat, o'zi ham Birinchisiga bu. baquvvat. Qarang, qo'pol Birinchisiga. mol bo'ladi-da. Yo'g'on mol. Ola парод ishqibozlariga, Ha. Farg'onalik akalarimiz. Endi, Jahongir, birinchi qismda qimmat mollar chiqardik-ku. Endi mana o'zimizni o'rtacha mollarda ham O'zimizni xaridorlarimiz jaydari. bor. Ha. Suti bor edi. 4 oylik bo'g'oz, suti bor, video съёмка lari bor. Ha, yelindan qarang. Bitta Maza qilib tuqqan. sog'adigan. Jahongir, bitta Ha. tuqqan, ikkinchisiga bo'g'oz. Ikkinchisiga bo'g'oz. Mana qarang. Ixchamgina ekanda bu. Ko'ryapsizmi? Yuvoshligini. Yoshligiga gap yo'q. Mana. Mo yeliniga yomon qizidi. Mo yelin holatini qaranglar. Uzun uzun, katta katta ekan. Ammo bo'yi pastroq, Jahongir. Buni 12 chiqyapti. Biri o'nga olishaveradi. Ha. Bu haligi nima ekanda, tiko desa bo'lmaydi, matiz. Ha. Nimaki matiz sal yo'g'onroq. Qarang, bo'g'oz suti bor. Narxi 17 million 300 ming so'm. Kami доставка si bor. Kami доставка si bor. Jigarlar, turug'ini qaranglar, orqa holatlaridan ham. Mana. Bitta Baklarni qarang, mana. Baklarni suti bor. Baki ham Bitta yaxshi tuqqan, xudo to'rt kurak, Jahongir. To'rtinchi kuraklari endi chiqyapti. Tuqqan, to'rt kurak. Molimizni holati xudo xohlasa yaxshi. 17 million 300 ming kami доставка si vodiy bo'ylab ichida. 17 million 300 ming so'm kami bor. Ketdik. 17 million so'm. Turuviga bitta ish yozib qo'ydi. Ola haqiqatdan ha. Ikkalasi Kallalar. Bir xil turadiganlar. Lekin 17 million 300 ming. Ikkalasini jupiga olsa maza qiladi. Mana u ham yomon turadi. Ikkita ena bola yosh mol bo'lib bola. Ozgina sabr. Qarang. 17 million. 17, 17 yarim. 17. 34 yarim kami bor jupiga. 34 million 500 ming kami доставка si ichida. 24 million so'm mana швед imiz. Bunisi 24 million kami bor. Mana Go'zalligini qarang mana. Oyoq oralari katta katta ekan. Adresimiz Andijon viloyat, Marhamat tuman. Chapayev 4 ko'cha, 7 maktab oldida. Ismim Sobirjon. Telefon nomer 90 205 21 28. Telegram, WhatsApp, Imo, Instagram hammasi bor. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Jahongir, savollar yo'qmi? Yo'q, savollar. Bo'lmasa savdoga shoshilamiz. Telefon qilaverasizlar, xudo xohlasa kech payt soat 12:00 gacha Aloqada. sizlar bilan aloqadamiz. Bo'ldi. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling.